kasanını o'rganishni boshladik. To'g'rimi? Bolajonlar, biz bir oy mobaynida bir xonali sonlarni qo'shish, ayirishni xayolan yaxshilab o'rganib olishga harakat qilyapmiz. To'g'rimi? Kelinglar, o'zimizni sinab ko'raylik. Tayyormisiz? Ketdik. 5 qo'shuv 4, ayro 2, ayro 1, ayro 5, qo'shuv 3. Javob. 4. Opaning 4, ayro 2, qo'shuv 1, qo'shuv 5, ayro 3. Javob. 5. Yaxshi. 1 qo'shuv 3, ayro 2, qo'shilgan 5, ayro 2. Javob. 5. Yaxshi. 2 qo'shuv 2, ayro 3, qo'shuv 1, qo'shuv 5. Javob. 7. 7. Opaning Shahrizoda. Endi e'tiborimizni doskaga qaratamiz. Biz doskada fleshkartlarni ko'ryapmiz, to'g'rimi? Biz bu kartadagi raqamlarni hozir tezlik bilan o'qiy olishimiz kerak. Qani, Dilobaxon, bu qaysi raqam? 63. Opaning, Sayidjon, bu qaysi raqam? 72. Opaning, Gulsanaxon, bu qaysi raqam? 57. Opaning, Samiraxon, bu qaysi raqam? Bu 53. Barakala, buncha qizim? 87. 2, ayro 1, qo'shuv 7, qo'shuv 1, ayro 5, ayro 2. Javob. Barakalla. 5, qo'shuv 2, ayro 1, qo'shuv 3, ayro 4, qo'shuv 2, ayro 6. 1. Barakalla. Mana men noyabr oyining so'nggi haftasida Toshkent shahridagi Iqro Kids o'quv markaziga mental arifmetika fanini o'rganib qaytdim. Kasbim o'qituvchi. Mana o'quvchilarim bilan 2 oydan buyon mental arifmetika fanini o'rganib kelyapmiz. Bolajonlarim bu fanni o'rganganlaridan buyon ularning aqliy salohiyatlari ancha rivojlangan. Boshqa fanlarni o'zlashtirishda ham ularga katta yordam beryapti bu fan. Bu fanni o'rganganimdan aslo afsuslanmayman. Mana bu fanni o'quvchilarga o'rgatish mobaynida ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan o'zimga juda ham yaxshi sharoitlar bo'lyapti. Buning uchun Iqro Kids o'quv markaziga katta rahmat.